Aslında ABC üçburçak aylarına taşqı çizilgan. Agar AB tomon 13 ga, BC tomon 14 ga va AC tomon 15 ga teng bo'lsa, aylana markazidan AB tomongacha eng qisqa masofani toping. Endi masalani ichki o'tamiz. Ana aylana tasvirlangan rasmda aylanaga ichki uchburchak chizilgan yoki uchburchakka tashqi aylana chizilgan. AB tomon 13 ga teng, BC tomon AB tomon 13 ga teng, BC tomon 14 ga teng va AC tomon 15 ga teng. Bu holda aylana markazidan kelinglar o bilan belgilaylik. Aylana markazidan AB tomongacha bo'lgan eng qisqa masofani toping. Bu degani O noktadan AB tomonga perpendikulyar tushiramiz va shu perpendikulyarning uzunligini topamiz. Perpendikulyarni biz x dan belgilaylik, x ni topamiz. Endi masalani yechishni boshlaymiz. Masalani yechish uchun dastlab bu yerda agar radiusni topa oladigan bo'lsak, u holda mana bu uchburchakning hamma tomonlari bizga ma'lum bo'lib qoladi. Shundan biz tengali uchburchakdan biz uni balandligi sifatida biz x ni topishimiz mumkin. Va shu sababli radiusni topamiz. Radiusni qanday qilib topamiz? Mana bu formuladan foydalanishimiz mumkin. Radius teng A, B, S taqsim 4 S. Bu yerda S uchburchakning A, B, S taqsim 4 S. Bu yerda S uchburchakning yuzi, A, B, S uchburchakning tomonlari. Uchburchakning tomonlari bizga berilgan. Uchburchakning yuzini topa olamizmi? Ha, topa olamiz. Qanday topsa bo'ladi? Geron formulasidan masalan. Masalan, Geron formulasi yordamida topishimiz mumkin. Geron formulasida yarim perimetr ko'paytirib p minus a ko'paytirib p minus b ko'paytirib p minus c. Mana bu formuladan foydalanamiz. Dastlab yarim perimetrni topamiz. Bu perimetrning yarmi, ya'ni 13 qo'shuv 14 qo'shuv 15 taqsim 2. 15, 13 qo'shuv 15 28, 14 ni qo'shsak 42. 42 taqsim 2, demak 21 ga teng ekan. Yarim perimetrni topdik. Ya'ni Geron formulasiga ko'ra uchburchakning yuzini topamiz. 21 ko'paytiruv 21 minus a. A deb mana bu tomonni olaylik mana. A burchak qarshisidagi tomon a. Mana bu a ga teng. Bu tomon C ga teng. B burchak qarshisi B, B 15 ga teng. 21 minus A 14 ko'paytiruv 21 minus A B 15 ga teng ko'paytiruv 21 minus 13. Bu uchburchakning uchala tomoni ham ishtirok etadi. A, B, C. Shuning uchun tartibi yo'q. Ularni qaysi birini A, qaysi birini B bilan belgilashning ahamiyati yo'q. Shuni yozib qo'ysak bo'ladi. Teng. Endi izosida 21 ko'paytiruv 21 dan 14 ni ayirsak 7, 15 ni ayirsak 6, 13 ni ayirsak 8. Teng. Endi 21 ni 3 ko'paytiruv 7 deb olaylik. Ko'paytiruv 7, 6 ni 2 ko'paytiruv 3 deb olaylik. 8 ni 2 ko'paytiruv 4 deb olaylik. Tezroq ildiz chiqarish uchun 2 ta 3 dan 1 ta 3 chiqadi, 2 ta 7 dan 1 ta 7 chiqadi, 2 ta 2 dan 1 ta 2 chiqadi, 4 dan 2 chiqadi. Mana hisoblab qo'yamiz buni. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 ni 7 ga ko'paytirsak 84. Demak, uchburchakning o'zi 84 ga teng ekan. Ana endi mana bu formuladan radiusni topamiz. Radius teng uchburchak tomonlari ko'paytmasdan 13, 14, 15 taqsim 4 ko'paytiruv S 84. Xo'p, qisqartirishga harakat qilaylik. 84 bilan 14 14 ga qisqartirishimiz mumkin. Bu yerda 1 qoladi, bu yerda 6 qoladi. Endi 6 bilan 15 ni qisqartiramiz. 3 ga bo'lsak bu yerda 5 qoladi, bu yerda 2 qoladi. Demak, 5 ko'paytiruv 13
61 2 4 köpaytırıq 2 8 ve 65 tartıq 8. Üç bırçakke taşkı sızılgan aylana radyosunu taptık. Radyosunu. Yani bana bu üç bırçayını karayınız. Arakı da çizim alışımız mümkün. Bana bu görüşte çizim alışımız. Özümüz gibi çok kolay bola degen kalıp. O radyos keteyin. Radyos keteyin. Perpendiküler çıramız. Bu x keteyin. Bana bu tamam. A bu tamam. Bu onun üç keteyin. Balandlik. Tengali üç bırçayını balandlige. Asosini teng 2 ga bo'ladi. Mana bular teng bo'lar ekan, demak, bu yarmi 13 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Radius berilgan 65 taqsim 8. Mana shu to'g'ri burchak 3 burchakdan biz x ni topamiz. Pifagor teoremasiga ko'ra x kvadrat teng 65 taqsim 8 ning kvadrati minus 13 taqsim 2 ning kvadratı. O da hesaplaşma ötmeyle de buyurun asarra yolu var mı bu hesaplaşma? Asarra yolunu kıdırayız. Bak 65 13'e bölünürdü. 8 2'ye bölünürdü. Demek 13 taksım 2'nin karşısına taşkarıya çıkarayız. O halde x kvadrat değil. 13 taksım 2'nin kvadratı. Köpaytır o. 65'ni 13'ga bo'lsak 5, 5 qoladi. 8'ni 2'ga bo'lsak 4. Ve 5 taqsim 4 ning kvadrati minus buning o'rnida 1 qoladi. Buni qarshidan tashqariga chiqardik. Mana bu ifodani hisoblaylik. 25 taqsim 16 minus 1 bu ham teng 25 dan 16 ni ayirsak 9, 9 taqsim 16 qoladi. Demek x kvadrat teng ekan 13 taqsim 2 ning kvadratı köpaytiru 9 taqsim 16. Ana endi yildiz chiqarsak bo'ladi. X teng 13 taqsim 2 köpaytiru 9 dan 3 chiqadi, 16 dan 4 chiqadi. Bu ham teng 3 köpaytiru 13 39 2 köpaytiru 4 8 bo'ladi. Bu ham teng mana masalan 39 ni 8 ga bo'lsak 32 4 butun 8 dan 7. Shunday qilib O nuqtadan A bu tomonga tushirilgan perpendikularning uzunligi x 4 butun 8 dan 7 ga teng ekan.